Ukraina qurolli kuchlarining xabar qilishicha, Donetsk viloyatining Qamal ostidagi Harlivka shahrida joylashgan Rossiya qo'shinlari orasida O'zbekiston fuqarolari borligi aniqlangan. Ukraina armiyasiga ko'ra, bu fuqarolar Mariupolga quruvchilik ishlarida ishlash uchun kelgan. Kelganlarida ularning pasportlari olib qo'yilgan va bosqinchi qo'shinlar joylashgan omborxonaga ko'ngillilar sifatida safarbar qilingan deyiladi armiya tarqatgan bayonotda. Bayonotda O'zbekiston fuqarolarining soni, shaxsi va bugungi ahvoli haqida boshqa ma'lumot berilmagan. Rossiya tomonidan bu bayonotga hozircha hech qanday munosabat bildirilgani yo'q. O'z navbatida Ukrainaning Toshkentdagi elchixonasi O'zbekiston fuqarolarini Rossiyaning Ukrainaga qarshi urushida qatnashmaslik va Ukrainaning vaqtincha bosib olingan hududlariga bormaslikka chaqirgan murojaatini e'lon qildi. Ukrainaga qarshi qurolli tajovuzda qatnashgan chet el fuqarolari Ukraina milliy qonunchiligi va xalqaro huquq normalariga muvofiq jinoiy javobgarlikka tortiladi deyiladi bayonotda. Elchixona Ukrainaning vaqtincha bosib olingan hududlariga, jumladan qurilish yoki boshqa ishlarda qatnashish uchun noqonuniy ravishda kelgan xorijlik fuqarolar bosqinchilarning sheriklari sifatida ko'rib chiqilishi va Ukraina qonunchiligiga muvofiq javobgarlikka tortilishini ta'kidlagan. Bu Ukrainaga bostirib kirgan Rossiya qo'shinlari safida o'zbekistonliklar ham borligi haqidagi birinchi xabar emas. O'tgan yil oktyabrda rossiyalik inson huquqlari faoli Valentina Chupik Mariupolga tushib qolgan o'zbekistonliklar haqida BBC'ga gapirib bergandi. Ular faqat savodsizligi tufayli Mariupol Ukraina hududi ekanligini bilishmagan. Ularning hammasi mingdan ortiq ishchilar bor. Bir qurilish maydonida ishlagan, oylik berilmagan. Ishchilarga Moskva meriyasiga aloqador degan kishi tomonidan yaxshi ish va sharoitlar, 100 ming rubl maosh to'lanishi va'da qilingan. Shu tariqa migrantlar Mariupolda mina tozalash ishlariga jalb etilgan. BBC Rossiya qamoqxonalarida jazo muddatlarini o'tayotgan markaziy osiyolik mahkum migrantlarning Ukrainadagi urushga yollanishga majburlanishi hollarini yoritgan. Qamoqxonadan urushga olib ketilishidan xavotirga tushgan mahkum migrantlar jazoni o'tash uchun vataniga ko'chirishni O'zbekiston hukumati va prezidentidan so'rashgan. Rasmiylar ushbu murojaatlarga javob berishmagan. Ekspertlar ayni paytda Rossiya qamoqxonalarida 7 mingdan ziyod o'zbekistonliklar borligini taxmin qilishadi. 2022 yil martida O'zbekiston hukumati o'z fuqarolarini Rossiya harbiy amaliyotlarida qatnashish qonunga zid ekani haqida ogohlantirgan. Adliya vazirligi o'z Telegram kanalida tarqatgan bayonotida O'zbekiston fuqarolarining xorijiy davlatlar harbiy kuchlari, xavfsizlik kuchlari, politsiyasi, harbiy adliya va boshqa shunga o'xshagan organlarda xizmat qilishi 5 yilgacha qamoq jazosi bilan jazolanishi mumkin deya ogohlantirgan. Ammo bosqinchilik boshlanganidan beri bot-bot chiqqan xabarlarda Rossiyaga ishlash uchun borgan o'zbekistonlik muhojirlar o'z xohishiga qarshi urushga yuborilayotgani aytilgan. Boshqa hollarda esa o'zbekistonlik migrantlarga bosqinchilik amaliyotlaridagi ishtiroki uchun oylik to'lovlari va Rossiya fuqaroligi taklif qilingan. Rossiya prezidenti Vladimir Putin 2022 yil noyabrida Rossiya qurolli kuchlari safida xorijiy davlatlar fuqarolari ham xizmat qilishiga ruxsat beruvchi farmonga imzo chekdi. 1999 yilda qabul qilingan qonunga o'zgartirish kiritgan bu farmon bilan Rossiya armiyasida chet el fuqarolari shartnoma asosida xizmat qilishiga yo'l ochilgan.